Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim 1. qism 89. bab Allohni bor va bir degan kishilarni shafaat bilan do'zaxdan chiqarish to'g'risida. 410-411 hadis. Abu Said radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Alloh taolo jannat ahlini jannatga kirgizadi. Qolgan kishini rahmati bilan kirgizadi. Do'zax ahlini do'zaxga kirgizib bo'lganda mundaq deydi: Qalbida bir tal qichining dini chog'liq imoni bor kishilarni do'zaxdan chiqaringlar. Ular do'zaxdan kuyib, qaradab ketgan, qora ko'mirga aylanib ketgan holda chiqadi. Ular nahrul hayot, ya'ni hayot qulluq degan o'stanga tashlanadi. Ondan ularning tan jasadlari xuddi sal egilib kelgan layning bir tarafida don unigandek unib chiqadi. Uning agar holatda yog'ishib, seriq unib chiqadiganligiga qaramasdan, ana shundoq seriq unib chiqadi. Buxoriy, Muslim, Bayhaqiylar to'plagan. Sahih. 412-413 hadis. Abu Said radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Ammo do'zax ahliga kelsak, ular do'zaxning ahli bo'lib, do'zax ichida menga o'lmaydi. Shundaqla yaxshi yasholmaydi. Va lekin bir bo'lik kishilarga kelsak, ularning gunohlari sababidan ularga do'zax o'ti yenib, ularni bir qur o'ldirib tugashtirdi. Toki ular ko'mirda qaradab ketganda shafaat qilishga ruxsat qiladi. Ondan ular top-top holatda jannatning ostanlariga keltirilib tarqitiladi. Ondan ey jannat ahli, ularning ustiga so'qilinglar deyiladi. Ondan ularning kuyib kul bo'lgan tanlari xuddi daryo sallari ko'tarilib kelgan laydan ungandek unib keladi. Muslim, Ahmad, Ibn Majah to'plagan sahih. 90. bab do'zaxdan eng oxirida chiqadigan jannatga kirishda eng oxirida kiradigan kishi to'g'risida. 414-415 hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Haqiqatan men do'zaxdan eng oxirida chiqadigan, jannatga kirishda eng oxirida kiradigan jannat ahlining oxirgi qismini obdan bilaman. Bu kishi do'zaxdan o'milib chiqadi. Alloh uningga borgan jannatga kirgin deydi. U jannatga kelsa, uningga jannat to'lib bo'lganda xayol qiladi. U qaytib kelib, ey Rabbim, men jannatni liq to'lgan topdim. Jannat to'shib bo'pti deydi. Alloh uningga borgan jannatga kirgin, arzu qilgin deydi. Bu arzu qilib barliq arzularni tutkanda, haqiqatan sen uchun jannatda dunyodek, hatto dunyoning 10 o'qishidek, 10 nesliga teng kelgudek ko'riladi deydi. U ey Alloh, sizlar olimlarning podshohi turib meni masxara qilyapsizlar deydi. Əməliyyatda Allah'ın rəhmət fəzli şundaq kənarı büyüktür. Allah bizlərini rəhmət fəzli bilən cənnət əhlindən qılsın, amin. Mən Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin izahatçıları küzünüb qalaş gülüb etkelikini gördüm. Şu kişi əməliyyatda cənnətki mərtəbinin ən tövün idi. Buxari, Muslim, Ahmed, Beyhaqi, Tirmizi, İbn Majah. 416. hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Jannatga eng oxirida kiradigan kishi bo'lsa, sirat ko'rgisidan gah tuzmalalaydi, gah yiqilib to'xtab qoladi. Gah uningga do'zax o'ti yetib belgi selib qo'ydi. U do'zaxdan salomat o'tganda uning qarab mundaq deydi: Meni sendan qutqazgan Allohning barakati buyukdir. U katta ulug' zotdir. Menga Alloh taolo avval oxir hech kishiga berilgan ne'mat ato qildi. Ondan uningga bir daraxt ko'tarilib ko'rinadi. U ey Rabbim Allah, meni bu daraxtga yaqin qilib qo'ysang, soyasida soyida olsam, suydan ichib olsam deydi. Allah, ey odam bolasi, agar men uni sana bersam, ondan undan boshqani so'rashim mumkin deydi. U yo'q, ey Rabbim, so'ramayman deb undan boshqani zor so'ramaslikka ahd topgan va'dalar beradi. Allah uning o'zrini qabul qiladi yoki oldin hujjat turg'izadi. Chunki Allah uning sabr qilolmaydiganligini ko'rib turadi. Allah uni daraxtga yaqin qilib qo'ydi, u soyada suydan ichadi. Ondan uningga oldingi yaxshiroq go'zal bir daraxt ko'rinadi. Bu bende, ey Rabbim, meni bu daraxtga yaqin qilib qo'ysang, soyadasam, suydan ichsam, endi bundan boshqani so'ramayman deydi. Allah Taala ey odam bolasi, bundan boshqani so'ramaslik, menga ahd to'xtam, hatta qasam bermaganmidan, agar sana buni bersam, yana boshqani so'raysan deydi. Bu boshqani so'ramaslik qasam ahdi beradi. Allah uning sabrsizligini ko'rib turg'achqa o'zini qabul qilib, yaqin qilib qo'ydi. U soyada suydan ichadi. Ondan uningga jannatning ishga yaqin yanada bir daraxt oshkora bo'ladi. Bu avvalgi ikkisidan go'zal yaxshiroq edi. Bu ey Rabbim, meni bu daraxtga yaqin qilib qo'ysang, soyada olsam, suydan ichib olsam, hamda qat'iy boshqani so'ramayman deydi. Allah tunji qatim so'zini deydi. U meni shu so'zni qilib qasam beradi. Allah uning o'zrini qabul qilib, yaqin qilib qo'ydi. Ondan u jannatning ahlining ovozini anglab bundoq deydi: Ey Rabbim, meni jannatga kirgizsang bo'ptikan. Alloh taolo ey odam bolasi, men sen qanday qilib qarsam bo'ldi? Dunyo va dunyoning o'xshatgan bir asl deydi.
Bende iyi Rabbim sile alemlerin perverdigarı turup men zanlık masır kıvatamla deydi. Allah men sin zanlık kılmadım lekin men nimini halsam şunun kadir deydi. İbn Mesud radiyallahu anh'u gülüp gitip nemiş külgününden sormamışlar dese ular soraydı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küldü. Ular nemiş külüla degende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bende iyi Rabbim sile alemlerin perverdigarı turup men zanlık masır kıvatamla degende Allah'ın külüp geçtiğini küldüğüm dedi. Buxoriy, Muslim, Ahmed ve başkalar topladı. Sahih. 91. bab. Cennetki mertebesi en töven turduğan kişi doğrusudur. 417. hadis. Ebu Said radıyallahu anh'ın hadisinde yukarıda okşaş bayan kılınıp, yani Allah onundan külüp gidip cennet giriş ruhsat kılıdı ve halıqının arzu kıl, sonra deydi. Onun barlıq arzu armaları intihası ve tutkende Allah onun ziyarı kıl, anı sorgun, manı sorgun dep, bir-birlep tepkirdi. Onun barlıq arzu armaları akılışkan kadar eslisidir. Andın Allah onunla sana şu ve şunun okşadık o nasıl verildi deydi. Andın o cennetteki üyü girdi. Onun kaşığa öğrül eynlerden olan cennetlik ayarlardan çıkıp gelip, seni bizge bizden sana yaratkan Allah şüküre, barlıq hamdü sanalar Allah hastır deydi. Bu benden bana verilgenlik bundan mükafat hiçbir kişi verilmedi dep kaladı deyilgen. Bu yukarıda öttü. 218. 219. hadis. Mughayret ibn Şu'be radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mınaqliyin. Musa aleyhisselam Rabbidim mınaqtab sorudu. İyi Rabbim, cennet ehlinin en töven menzildikisi qandaq buludu? Allah dedi ki, o kişi olsa cennet ehli cennet kirip bolgandan keyin keladigan kişi bolup onunğa cennet kirgen deyildi. O kişi iyi Rabbim, men qandaq kiraman? Kişiler menzillerge çöp alırğını elip boptu. Mana endi hech narsa yo'q deydi. Ondan onunğa sana dünya padişahlardan bir padişahın padişahlık verilse razı bulamsan deyildi. Bu iyi Rabbim razı bulaman deydi. Allah onunğa sen üçün şu berilip onun okşu, yana okşu, yana okşu, yana okşu deydi. Ben de 5. kıtım iyi Rabbim razı oldum. Razı oldum dep bildi. Allah onunğa mana bular sen üçün yana onun okşup o nesli verildi. Sen üçün nefsin iştah kılgan, onun tapkan gözün lezzetine nesli verildi deydi. Ben de iyi Rabbim bek razı oldum deydi. Musa aleyhisselam iyi Rabbim ularning en üstü menzildeki mertebeler şu dedi. Allah aytdi, "Ana şular men irade maksat qilgan kishilardir. Ularning karamat taraflarini men o'z qo'lim bilan tikib qo'ydim. Bu karamatlarga shundoq kuchayib turdimki, ko'z ko'rib boqmadi, quloq anglab boqmadi, hech bir kishining qalbiga xiyol xotir tushib boqmadi. Ularning mukofoti ana shundoq ulug' katta bo'ladi. Boshqa xotirda doim Rabbini ko'rib turdi" deyilgan. Bu hadis so'zning tasdiqi ularning qilgan amallariga mukofot yusidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qilgan katta ne'matni hech kim bilmaydi degan oyatdir. Ahmad, Muslim, Tirmizi toplagan. 220. 221. hadis. Ebu Zer radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Haqiqatan men dozaqdan eng oxirda chiqadigan jannatga cennet ehlining eng oxiri bo'lgan kishini obdan tanıyman. Bu kishi qiyomat kuni keltirilib farishtalarga mundaq deydi. Bununla günahlarının küçüklerini tanrılar, ondan çok günahlarını kötülüyorlar. Andın o kişi falan günü, falan işine, popon günü, popon işine kurdan, falan günü mundaq işlerine kurdan değildi. O inkar kılışı kadir bulamaya erşindak deydi. Rasmen kılgan deydi. Emniyette o günahlarının en sonlarını tanrının kılıçtan kattık durup durdu. Andın onunla ayaktan sen için her bir yamanlıkın beraber bir de yaxşı kuruldu deyildi. Andın o iyi Rabbim, men nurgun işlerini, her günahlarını kılgan bu cayda o işlerini körmeden o da kaladı. Emniyet onu kötülüyorken idi. Allah halkın kişiye yamanlıklarını yaxşılıkla aylanırıp verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ezak kişileri görünüp kalıp sürüp ketkenlikini gördüm. Ahmet, Muslim, Tirmizi. 222. hadis. Cabir radıyallahu anhu'dan her kandak bir adamның dazakka barmay kalgan soğusta soralganda o mundaq dedi. Biz kıyamet günü mundaq söylerden kelimiz qara. Beni yani barlıq kişilerden yukarı turumuz. Ümmetler özleri ibadet kılgan bu tür bilen çağırıldı. Baştan başlap çağırıldı. Andan şundan keyin Rabbimiz bizi kirip kimge intilar bulatsizlar deydi. Ular Rabbimizge deydi. Allah mani men Rabbonlar bolaman deydi. Ular biz sizlarga intilar bolgan edik deydi. Allah ularga kulgan holda tajalli qilib oshkora bo'ladi. Andan ular Allohga ergashadi. Ulardan mayli munofiq bo'lsin, mayli mo'min bo'lsin, har bir kishiga nur beriladi. Andan ular shu nurga ergashadi. Cehennemning ko'rikisida ilmek tikenler var bulup, ular Allah ağlayan kişilerini bilip aladı. Andan münafıkların nurları öçürülüp, müminler nicat tapıdı. Dünü qetim nicat tutulan cemaatlerin yüzü 14 günlük tulunaylık nurluktur.
70 ming kishi hisobsiz jannatga kiradi. Ondan keyin martabada ularga yaqin turadiganlar osmondagi eng ulug' yulduzlik go'zaldir. Ondan keyin shundoq ishlar yuz berib shafaat qilish boshlanadi. Ular ya'ni payg'ambarlar, shehidlar, solih mo'minlar shafaat qiladi. Ularning shafaati bilan la ilaha illalloh degan qalbida bir tal orqan vaznlik yaxshilik bo'lgan barliq kishilar do'zaxdan chiqarilib, ularni jannatning oldidagi sayna maydoniga to'xtatiladi. Ondan jannat ahli ularga hayotlik bulg'idan so'zlaydi. Ondan ularning kuyib ketgan tanlari xuddi dan ungandek unadi. Kuyuklar yo'qolib ketadi. Ondan Allohning rahmati fazli so'riladi. Ondan ularning har biriga mushu dunyodek va uning onasidak berildi dedi. 423 424 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Rasululloh alayhi vasallam undaq degan. Alloh taolo nurg'un kishilarni shafaat bilan yakshangillab do'zaxdan chiqarib jannatga kirgizadi. Ahmad Beyhaqi 425 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaq degan. Haqiqatan do'zaxdan chiqadigan qavmlarning hamma yeri do'zaxga ko'yishimi, lekin ular jannatga kirganga qadar ularning yuzining atrofini ko'rmaydi, ya'ni yuzi saq qoladi. Muslim 281 hadis. Buxoriy 6070 hadis. Tirmiziy 5222 hadis. Ahmad 13792 hadis. Sahih. 426 hadis. Yazid mundaq deydi. Meni xavarishlarning ko'z qarashini xohlaydiganlarning ko'z qarashi beklaydigan qoldiryapti. Ya'ni cho'ng gunoh qilganlar do'zaxdan chiqmayman deb qilish ko'z qarashi biz nurg'un kishilar orasida mayli maqsad qilib tutdik. Ondan biz kishilarning qashig'i chiqib Medinada o'tdik. Nagahan Jabir radhiyallohu anhu to'rik yo'lni turdirib qavmlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan nasihat so'zlab beribdi. Yo'qsa u do'zaxdan chiqarilgan jahannamiydan deb atalgan kishilarni til olganda men ey Rasulullohning sahabisi kishilar so'zlab berayotgan nima u? Alloh taolo Qur'onda sizlar do'zax kirgizgan kishini shaksiz xohlagan bo'ladilar. Ular har qism do'zaxdan chiqishni iroda qilganda yana aslo qaytarilgan tursa sizlar nima deyapsizlar dedi. U sen Qur'onni o'qimsan dedi. Men desam u sen Alloh taolaning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni maqomi Mahmudga avatishni anglaganmi dedi. Men desam u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning eng yuqori martabalik o'rnidagi Alloh taolo uning shafoati bilan do'zaxdan nurg'un kishilarni chiqardi deb Ondan sirat ko'rikning do'zax qo'yilishini, kishilarning uning ustidan o'tishini sifatladi. Men uning so'zini yada olmaslikni ansirdim. Lekin u mundaq bir so'zni qildi. Nurg'un qavmlar daraxtga do'zaxga tashlangandan keyin shafaat bilan do'zaxdan chiqariladi. Ular xuddi kunjutning qora yog'chidek kuyib qardab ketgan holda chiqadi. Ondan ular jannatning ostonlaridan bir o'tgan yuyinib, ondan xuddi qog'ozdek oppoq holda chiqadi dedi. Ondan biz ejdan qaytdik. Sizlarga voydir. Sizlarcha Jabir radhiyallohu anhu degan bu qari shayx Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yolg'on so'zlami? Ya'ni yo'q, sahoba degan yolg'on so'zlamaydi. Alloh bilan qasamki, bizdan bir kishidan boshqa hech bir kishi xavarij bo'lmadi. Hammamiz bu xil ko'z qarashini tavba qildik. Faqat bir kishi xavarijlarning qarshilab qoldi. 427 hadis. Anas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Ma'lum sabablardan do'zaxdan 4 kishi chiqib, ular Allohga tanlandi. Ondan ular do'zaxga qaytarilish qo'yilganda ularning birisi orqaga qarab, "Ey Rabbim Alloh, meni do'zaxdan chiqargan ekansan, endi meni uni qaytarmasang, men shuni umid qilyaptim" deydi. Ondan uni Alloh taolo do'zaxdan qutqizdi. Muslim 283 hadis. Ya'ni 9 kilo plus 2 Ahmad 12835 hadis. 428 hadis. 429 ve 430 hadisler. Anas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Qiyomat kuni mo'minlar bir maydonda to'xtatiladi. Ular uningdan qattiq g'azab qilib, Rabbimizdan shafaat talab qilsak, bizni bo'lgan qayg'ularimizni xalos qilib ra'alandirsa deb, ular Odam alayhissalomning qashiga kelib, sizlar kishilarning dasi bo'lgan, Alloh o'z qo'li bilan yaratgan, jannatida turg'izgan, farishtalarni sajda qildirgan barliq narsani ismini bildirgan odamlar bo'ladilar. Bizga Rabbilarining nazdida shafaat qilgan bo'lsalar, Rabbimiz bizim bo'lgan qayg'ularimizni xalos qilib ra'atlandirsa deydi. U men bu joyda shafaat qilish loyiq emas deb cheklangan daraxtda yeb qolgan xatolikni eslab, lekin sizlar Alloh taolo zamonga tunji payg'ambar qilib o'tgan Nuhning qishib beringlar deydi. Ular bo'lsa Nuh alayhissalom Rabbidan ilmsiz so'rab solgan savol xatoligini eslab, men buning loyiq emas. Lekin sizlar Rahman taoloning yaqin do'sti Ibrohimning qishib beringlar deydi. Ular kelsa, bumu haq uchun so'zlab qolgan kishining so'zini eslab, men buning loyiq emas. Lekin sizlar Alloh taolo Tavrat bergan
munojotiga yaqin qilib so'z qilgan bir necha Musoni qo'shib beringlar deydi. Ular bo'lsa umu qibtiylik bir kishini o'ldirib qo'ygan xatolikni tilga olib, men bu joyda shafoat qilish loyiq emasman. Lekin sizlar Allohning bandasi va elchisi, kalimasi bo'lgan Isa ruhullohning qo'shig'i beringlar deydi. Ular uning qo'shig'i borsa, u Alloh taolo ilgi oxir bog'liq narsalarni mag'firat qilib o'tgan banda Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qo'shig'i beringlar deydi. Ular mening qo'shig'imga keladi. Men Rabbimning mendan boshqa hech bir kishi kirolmaydigan xos joyga kirishimga izn so'rayman. Bana ruxsat qilindi. Men Rabbimni ko'rganda sajdaga yiqilaman. Alloh meni o'zi xohlagan muddatgacha sajdada qoldirdi. Ondan menga ey Muhammad, beshingni ko'targin, so'zingni degin, so'zing anglandi. Shafaat qilsang shafaating qabul qilindi. So'rg'ining beriladi deydi. Men beshimni ko'tarib Alloh menga o'rgatgan hamdu sanolar bilan Allohga hamdu sano aytib, shafaat qilishimni talab qilaman. Menga do'zaxdan elib chiqib jannatga kirgizgan kishilar belgilandi. Men ularni jannatga kirgizib bo'lgandan keyin ikkinchi qitim qaytib kelib, men Rabbimning mendan boshqa hech bir kishi kirolmaydigan xos da'ra kashini izn so'rayman. Menga ruxsat qilindi. Men Rabbimni ko'rganda sajdaga yiqilaman. Alloh meni o'zi xohlagan muddatgacha sajdada qoldirdi. Ondan menga ey Muhammad, beshingni ko'targin, so'zingni degin, so'zing anglandi, shafaat qilsang shafaating qabul qilindi. So'rg'ining beriladi deydi. Men beshimni ko'tarib Alloh menga o'rgatgan hamdu sanolar bilan Alloh hamdu sano aytib, shafaat qilishini talab qilaman. Menga do'zaxdan elib chiqib jannatga kirgizgan kishilar belgilanadi. Men ularni jannatga kirgizib bo'lgandan keyin uchinchi qitim qaytib kelib yana shunday qilaman. Menga ruxsat qilgandan keyin men yana nurg'un kishilarni do'zaxdan elib chiqib, ularni jannatga kirgizaman. Do'zax faqat Qur'on Karim to'qitib qo'ygan, ya'ni do'zaxda mangu qilish vojib bo'lgan kishilarga qilib qo'yadi. Ondan seni Rabbing maqomi mahmudga avatish mumkin degan oyatni o'qib, mana bu shafaat qilish o'rni Rabbinglar payg'ambarlar va maqom mahmudga shudur dedi. Buxoriy Muslimlar. 31-hadis. Anas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: La ilaha illalloh. Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'q degan. Va qalbida bir tal arifchalik yaxshilik bor kishi to'g'rilikdan chiqadi. La ilaha illalloh degan va qalbida bir tal bug'doyning vazniga to'g'ri kelganchilik yaxshilik bor kishi to'g'rilikdan chiqadi. La ilaha illalloh degan va qalbida zarrachilik yaxshilik bor kishi to'g'rilikdan chiqadi. Ahmad, Bayhaqi, Tirmizi, Nasailar to'plansa 432, 433, 434 hadislar. Hasan Basri, Abu Hurayra, Anas radhiyallohu anhumadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'yning oldi qo'lining go'shidan g'ajab yaratib bundoq degan: Men qiyomat kuni kishilar Parvardigori uchun terilib qo'pib turgan kunda barliq kishilarning sayyidi, xo'jasi, yo'lboshchisi bo'laman. Nima uchun shunday bo'larligini bilamsizlar? Qiyomat kuni bo'lgan chog'da Alloh burunqilarni va keyingilarni tub-tuz bir joyga to'playdi. Kishilar bir-biriga qalayonqon elishib ketadi. Chaqirqi da'vatni ularga anglatolmaydi. Ko'z, ya'ni Allohning ko'zi ularni qurshab ko'rdi. Hech kishi maxfiy bo'lolmaydi. Quyosh ularga shunday yiqilishidi. Kishilarga ular taqat qilolmagandek ko'tarilmaydigan darajada qayg'u mushaqqat yetadi. Ba'zi mundoq deyishidi: Haqiqatan sizlarga yetgan mushaqqat darajalarini qaramamsizlar. Sizlar uchun Parvardigoringlarni qo'shib berib, bu mushaqqatning ko'tarilishini shafaat qilib qo'ygan biror kishi bormi? Qaramamsizlar. Ba'ziga Odam otadan qo'shib beringlar deydi. Ular kelib mundoq deydi: Ey Odam, sen bizning va barliq insonlarning dadasi. Alloh seni o'z qo'lidan yaratdi. Sana ruhni so'zidi, farishtalarni buyurdi. Ular sana sajda qildi. Maqsad sen shundoq ulug' bo'lgandan keyin Rabbingning qo'shib berib, biz uchun shafaat tilab qilsang, bizning olamimizni ko'rmadingmi? Bizga yetgan mushaqqatga qaramamsan? Odam ularga: Haqiqatan Rabbim bugun shundoq bir g'azab qildiki, bundan burun va keyin unday g'azab qilmas, achchiqlanmas. Haqiqatan Alloh meni daraxtni yeyishdan to'sgan edi, men osiy bo'ldim. Bugun men o'z jinim nafsim bilan qoldim. Shafaat qilolmayman. Mendan boshqalarning yoniga Nuhning yoniga beringlar deydi. Ular Nuh alayhissalomning qashig'iga kelib mundoq deydi: Sen bo'lsang zamin ahliga avatilgan tunji mursal payg'ambar. Alloh seni shukr qilg'uchi banda deb atadi. Bizning olimimizga bizga yetgan mushaqqatga qaramamsan. Biz uchun Rabbingdan shafaat talab qilsang. Nuh alayhissalom: Rabbim bugun shunday g'azab qildiki, burunmi qilib boqmagan, bundan keyinmi uni g'azab qilmaydi. Men uchun ijobat bo'ladigan bir duo bor edi. Men o duoni qavmimdan dinsiz zolimlarga qarshi qildim. Menmi bugun o'zim bilan qoldim, jinim bilan qoldim, o'z olim bilan qoldim. Mendan boshqa kishini qo'shib beringlar. İbrahim aleyhisselamның qo'shib beringlar deydi. Ular İbrahim aleyhisselamның yoniga kelib bundoq deydi: Sizlar Allohning payg'ambari, zamin ahlidan birdan bir Allohning do'sti, halili, bizning olimimizga bizga yetgan mushaqqat qaramamlar.
ötünüp qalalı. Biz üçün Pərverdigarının şəfaət sorusan, İbrahim aleyhisselam ularga yuqorqidek qattiq g'azabni tilg'alab, "Men 3 qitim yolg'on so'zlab sağan. Menmi bugun o'zalim bilan qoldim. Musa aleyhisselamning qishig'i beringlar" deydi. Ular Musa aleyhisselamga kelib mundaq deydi: "Ey Musa aleyhisselam, sizlar Allohning elchisi. Allah sizlarni elchi qilish, so'zlash bilan kishilar ustiga prezident qildi. Shafaat talab qilgan bo'lsalar, halimizni qaramamlar" deb yolvurdi. Musa aleyhisselamga yuqorida qattiq g'azabni tilg'alab, buyurilmasdan qotillik qilib bo'lganman. Menmi bugun o'z halim bilan qoldim. Sizlarga shafaat qila olgandek darajada emasman. Sizlar Isa aleyhisselamning yoniga beringlar deydi. Chunki har bir payg'ambar o'z qavmi uchun turadi. Ular Isa aleyhisselamning qishig'iga kelib mundaq deydi: "Sizlar Allohning elchisi. Allah sizlarni Maryam onaga tashlagan. Sizlar Allohning kun degan so'zi va Alloh tarafdan bo'lgan ruh. Sizlar kishilarga beshik turib so'z qilgan. Demak, sizlar shundoq ulug'. Biz uchun Allohdan shafaat talab qilgan bo'lsalar, bizning holimizga bizga yetgan bu qattiq qayg'uga qaramamlar." Isa aleyhisselam ularga haqiqatan Rabbim bugun shundoq g'azab qildi. Burunmi undaq g'azab qilmagan. Bundan keyinmi hargiz bundaq g'azab qilmaydi. Bu g'azab zolimlardan, dinsizlarni intiqom olish uchun. Menmi o'z halim bilan qoldim. Sizlar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga yoniga beringlar. Ular mening qishimga kelib mundaq deydi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sizlar Allohning elchisi, payg'ambarlarning eng oxirgisi. Alloh sizlarning burunqi va keyingi barliq gunohlarini mag'firat qilgan. Bizning holimizga qaramamlar. Bizga yetgan mushaqqat, dard, alam, g'am, qayg'u, qo'rqinchlarni ko'rmamlar. Bizga bir qarab boqsalar, o'tinib qolalar. Biz uchun Parvardigorlarning shafaat tilab qilsalar. Ondan men yurib arish taxtiga kelaman. Rabbimga sajda qilib yiqilaman. Ondan Allah mendan burun hech bir kishiga bildirilgan hamdu sanolarni menga ilhom qilib bildirdi. Demak, shu hamdu sano ism-azamlarni o'qiydi. Ondan menga: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, beshingni ko'targin, so'rag'in beriladi. Shafaat qilsang shafaatdan qabul qilinadi" deyildi. Ondan men beshimni ko'tarib: "Ey Rabbim, ummatim" deyman. Ondan menga ummatingdan hisob yo'q, holda hisobsiz jannatga kiradiganlarni jannatga eshiklardan o'ng tarafdagi eshikdan kirgizgan. Ular va sen ummatingdan hisob bilan kiradiganlar va boshqa jannat ahli bo'lgan kishilar o'ng tarafdagi eshikdan boshqa eshiklarda sherik bo'lib, o'rtaq jannatga kiradi. Janim ilkili bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, haqiqatan jannatning eshiklarining ikki yon-yog'ining oraliqi yoki eshiklardan ikki eshikning oraliqi Makka bilan Hajardek yoki Makka bilan Busrodek shundoq kengdir. Busra Iroqning bir viloyati bo'ldi. Ben şu hamda sanalarını aytib, saydiga yiqilib, shu ruxsatning so'zini anglab, qalbida zarrachilik bir tal kishilik muhtar imoni bor kishini, hatto uningda darajasi tuban, yana tuban imoni bor kishilarni do'zaxga ilib chiqib, jannatga kiraman. Men bu shafaat uchun 4 qatim qilib 5-qismda Alloh taolo menga la ilaha illallohdan boshqa haq iloh yo'q degan kishini do'zaxga ilib chiqish sening ishing emas, lekin men izzatim bilan, ulug'liqim, kattaliqim, kibriyoi, azmatim bilan qasam qilamanki, la ilahe illallah tüm başka Allah'tan başka ilah yok diyen kişini devlete ilip çıkıp cennet görgüzmen dedi. Bu hadisini bağlı hadis kitapları toplayan Bukhari 3092, 3111, 4343 hadis, Müslim 287 hadis, Tirmizi 2358 hadis, Nesai 1128 hadis, Ahmet 9250 hadis, Beyhaqî'me toplayan Sahih. Alimler şefaatini mutevatir haber diyen. Bu bizim itikadımız. Biz şeksiz işinimiz. Allah bizge Resulullah'ın şefaatini ata kılsın. Amin. Tentavi cevherlerden tallanırlar diyen eserde şefaatki öğrenmezsek, gerçi iman keltirsek mi, şeksiz işensek mi öğren olmay, bizim şefaat kıladak olayla diyen var. Şefaat Allah izni kılsa şefaatçiler kılışını halıgan, şefaat layık olan kişiler kılınır. Bunun mu şerti var? 135. hadis. Ebu Hureyre Üzeyfe radıyallahu anhumadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Allah Taala kıyamet günü barlıq kişilerini yığıp toplaydı. Müminlerge cennetke yakın kılınğanda müminler kopup Adem atının qışığı kelip: "Ey dadimiz, bizge cennet işkini içip bersizler" deydi. Adem ularga: "Sizlerni faqat cennettin tadanglar, Ademning, yani mening xatoligim chiqarib o'tgan. Men uning egisi emas, loyiq emasman. Sizler İbrahimning qışığı beringlar" deydi. Ular Allah'ın yakın dostu İbrahim aleyhisselam'a gelse, o men onun egisi emas, men degan yakın dostuning ortiqcha do'sti bo'laman, darajada keyin turman. Allah bevosita qilgan Musoga beringlar deydi. Ular Musoga kelsa, umuman men uning egisi emas, loyiq emas. Sizlar Allohning kalimasi bo'lgan, Alloh tarafdan yaratilgan, ko'dalgan, ruh bo'lgan Aysoga beringlar deydi. Aysomi: "Men uning egisi emas, ahli emas. Sizlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam beringlar" deydi. Ondan ular Muhammad sallallohu alayhi vasallam keldi. U o'rnidan turdi. Uningga cennet ishkini ichishga izni ijozat berildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözünü davam qilib mundaq degan: "Amonet bilan sil rahim avatilib,
O ikisi sirat körpünün oğun ve sol tarafı turguzuldu. Sizlerinin evvelunlar en yakışınlar çakmak silkide ötüp gidiyor. Andın kingler şamaldek, andan kuş uçkandek, andan tizmangandek ötüp gidiyor. Ularını yaxşı əməllər mandırdı. Sıratdan ötküzdü. Peygamber onlar sıratını tutup, "Ey Rabbim, salamet kılsın" dep durdu. Ta ki bendilerinin əməllər aciz kelip, hatta kişi maş hadir bulamay öməlep manadı. Sırat görükünün iki tarafında eski ilmekler var bulup, o tutuşqa tegişli kişilerini kaçır etmeyi məhkəm tutup buyurulgandır. Bəziler cerahatlanıp, əzalar üzülüp ketip kalıp tutuldu. Bəziler dozaqqa taşlandı. Ebu Hureyre'nin cenini kolu ilgili bulan Allah bilen qasam ki, dozaqның çoğunluğu 70 yıllık musafirdir dedi. Müslim diski 288 hadis sahih. Ey Allah bizlerini dozaqdan saklap asla. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Müslim 1. kısım 92. bab. في قول النبي صلى الله عليه وسلم أنا أول الناس يشفع في الجنة وأنا أكثر الأنبياء اتبعا. 436. hadis. Enes radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Men cennet to'g'risida cennetga orsilarni kirishda shafaat qilgan kishilarning tunisi bo'laman. Qiyomat kuni payg'ambarlar ichida ergash kishilari eng ko'p bo'lgan kishi bo'laman." 437. hadis. Enes radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Men qiyomat kuni payg'ambarlar ichida ergash kishilari eng ko'p bo'lgan kishi bo'laman. Mening ummatim shundoq ko'p bo'ladi. Cennetning eshigini tunji bo'lib qopadigan kishi men bo'laman. Yani men ve ümmetim aldı bilen cennet kirimiz. Müslüm toplagan. Sahih. Allah bizni cennet ehli kılsın. Amin. Bu hadis oçukla möciz iken. Qaranglar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti köp iken. 438. hadis. Enes radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Men cennet to'g'risida cennetga asilarni ekirishda tunji faizchi bo'laman. Payg'ambarlardan hech birisi men tasdiqlagandek tasdiqlanmadi. Haqiqatan payg'ambarlardan ba'zi payg'ambar yoki barki uningga faqat ümmetidan birli kishi iymon keltirib tasdiqlagan. Muslim to'plagan sahih. Demak, bir kishi iymon keltirgan payg'ambarmi bor ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ummatidan 70 ming kishi hisobsiz jannatga kirdi. Har biri bilan yana 70 ming bordir. 439. hadis. Enes Adi radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qiyomat kuni jannatning eshigini berib, eshikni ochishni talab qilaman. Boshqurg'uchi hozir kimsan deydi. Men Muhammad sallallohu alayhi vasallam deyman. Ondan u men sendan burun hech bir kishiga eshikni ochmaslikqa, faqat sana ish berishga buyurgan edim deydi. Muslim, Tirmizi, Ahmad xotirlagan sahih. 93. bab. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ummati uchun shafaat duosini yoshirinib qo'yganligi. 440, 441, 442, 443 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Har bir payg'ambarning birdan duosi bor bo'lib, ular uni ummati to'g'risida qilib bo'ldi. Ijobat qilinib bo'ldi. Haqiqatan men mening duoyimni qiyomat kuni ummatim uchun shafaat qilishga qo'yishni iroda qildim. Agar Alloh xolisa." Bayhaqiymi to'plagan sahih. 444. hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Har bir payg'ambar uchun ijobatli bir duosi bor bo'lib, hamma payg'ambar duosini tilab qilib bo'ldi. Haqiqatan men duoyimni qiyomat kuni ummatim uchun shafaat qilishga qo'ydim. Bu duo, bu shafaat Alloh xolisa mening ummatimdan Allohga hech narsani sherik keltirmay, musulmon holda o'lgan kishiga yetadi. Inshaalloh." Muslim, Tirmizi, Ibn Majah, Sahih. Buxoriyda Muslimga o'xshash hadis bordir. 445. hadis. Bu hadismi yuqoriga o'xshash bo'lib, Sahih Ahmad Bayhaqiyni to'plagan. Maqsad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shafaati haq, ijobatlik duosi haq, qiyomat haq, mo'min musulmonlar shafaatga erishishi haq. Bu bizning aqidamiz. Shafaatga yo'linib olmay shafaat qilmoqlik bo'linglar. 446. hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Har bir payg'ambarning birdan duosi bo'lib, ular uni ummati to'g'risida qilib bo'ldi. U ijobat qilinib bo'ldi. Haqiqatan men mening duoyimni qiyomat kuni ummatim uchun shafaat qilishga ilib qo'yishni iroda qildim." İnşallah, agar Alloh xolisa. 447, 48, 49, 50, 51 hadislar. Enes Cabir radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Haqiqatan har bir payg'ambar uchun ijobat bo'ladigan duo bor bo'lib, ular duolarini ummat to'g'risida qilib bo'ldi.
Duaları icabet bulup sorğuny bilip boldy. Hakykatan men duaýymny kıyamet günü ümmetim üçin şefaat kılsyň alyp koydum. Ahmet Beyhaqi Mutawwasy. 94-nji bab. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmet üçin dua kılışı ve olara şefkat kılıp yığılışı. 452-nji hadis. İbn Amr radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın İbrahim togrusydyky Perwerdigarim, hakykatan ular yani butlar nurgun kişilerden azdırdy. Kimki maňa agaşgan eken onuň dinimdidir. Kimki maňa asylyk kılgan eken sen elbet onuň magfiret kılışga we merhamet kılışga qadirsen. Ýene aýat okup Eýsa, "Ey Allah, eger olaryň azaplysan olar seniň bendeleriňdir" diýen idi dep, iki goýuny igiz götürüp, "Ey Allah, ümmetim dep ýyglap ketdi." Allah Taala, "Ey Jibril, sen Muhammedyň gaýjyk berip surap bakkan, ony zat nime ýyglatdy eken? Emnetde Rabbiň ammelini aldyn bilip durdy" dedi. Jibril kelip surapdy, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýokluq sözlerini haýar kıldy. Ondan Allah Taala Jibrilga, "Sen Muhammedyň gaýjyk berip degen, biz seni ümmetiň togusy ordan razı kılymyz, hergiz seni gam kıldyrmaýmyz" dedi. 95-nji bab. Küfür üstüde ölgen kişinin dozaq girişi, kafir dinsizlik şefaat etmeýänligi we hiçbir ýakyn kişileriniň ýakynlaryny menfaat kılmaýanlygy toğrusynda. 453-nji hadis. Enes radıyallahu anhudan bir kişi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den "Ey Allah'ın elçisi, meniň jahiliyet ölüp ketken dadam gaýerde boldy" dep sorganda, Rasulullah dozaqda boldy dedi. O kişi arqsy goýulyp gaýtkanda ony jakyryp, "Hakykatan meniň dadam, esiniň dadam dozaqda boldy" dedi. 96-njy bab. Allah Taalanyň ýakyn tukanlaryny agahlandyrgan diýen sözi doktursa. 454-nji, 455-nji, 456, 57, 458-nji hadisler. Abu Hurayra radıyallahu anhudan ýakyn tukanlaryny agahlandyrgan diýen aýat nazil bolganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Qurayşlaryny çakyryp, ular ýyglanda am we has sözlep sunapdy. "Ey Ka'b ibn Lu'ay cemaati, özüňlarni dozaqdan tutulňlar. Ey Murad ibn Ka'b cemaati, özüňlarni dozaqdan tutulňlar. Ey Abdüşşems cemaati, sizlermi özüňlarni dozaqdan tutulňlar. Ey Abdulmanaf cemaati, sizlermi özüňlarni dozaqdan tutulňlar. Ey Abdulmuttalib cemaati, sizlermi özüňlarni dozaqdan tutulňlar. Ey kızım Fatima radıyallahu anha, senmi özüňni dozaqdan tutulgan. Hakykatan men sizler üçin Allahdan hiç narsa ýyglanmaýman. Fakat sizler üçin men bilen bolgan ýakyn tutanlyk münasibet bar. Men o sizlere ibn yaxşılık kılıç, ihsan kılıç bilen ulyalayman. Yani yaxşılık kılıman halas." Muslim 303-nji hadis, Buhari, Tirmizi, Nesai, Ahmed 872-nji hadis. Sahih. Ebu Hurayra, Aişe radıyallahu anhumadan ýakyn tukanlaryny agahlandyr diýen aýat nazil bolganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem emmisini ýygyp ýany eken. "Ey Qurayş cemaati, özüňlarni Allahdan setebilip, azat kılıp dozaqdan tutulňlar. Kıyamet günü men sizlerden hiç nersini, yani Allah'ın azabını hiç nersini diýajat kılanmaýman. Ey Abdulmanaf cemaati, ey Abbas, ey Ibn Safiye, ey Safiye, sizlermi şundak kılınlar? Sizlerdenmi Allah'ın azabını hiç nersini tutup kılanmaýman, diýajat kılanmaýman. Ey Fatime, senmi şundak kıl? Bu dünyada meniň mal-mülkimden nimeni halysam şunu sorgan, lekin kıyamet günü sendenmi Allah'ın azabını hiç nersini tutup kılanmaýman, diýajat kılanmaýman. Hemmeňler özüňlerini dozaqdan tutulňlar." Beyhaqi, Ahmed, Buhari, Muslim, Nesai. 459-njy, 460-njy, 61-nji, 462-nji hadisler. İbn Abbas radıyallahu anhudan ýakyn tukanlaryny agahlandyrgan diýen aýat nazil bolganda, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sepataga çykyp bütün kavm cemaatini toplap, Qurayş cemaatiga "Ey Fihri cemaati, ey Bani Adi, ey Bani Abdulmanaf, ey Abdulmuttalib cemaati, gaýnda pakynlarçy, sizler men kandak garaýsizlar? Eger men sizlerge muşu tağnyň arkasynda saýlak, ýaýlaklarda düşmenler, atly kelip tutdy. Ular sizlerge hujum kıldy eken sen sarwak işinemsizler?" Ular, biz fakat seni rastçıl, samimi dep tejrübe kıldyk, işinimiz" dedi. Ondan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarga, "Hakykatan men sizlerni qattiq azapnyň, yani dozaqnyň aldyda şu azapnyň sizlerge kelip gelyşine agahlandyrman. Men sizler üçin şu azapny azar kıldygçy" dedi. Ýene birde Qabisat Zuhair radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan diýen, "Ey Abdullah cemaati, hakykatan men bir agahlandyrykçy. Hakykatan sizler bilen meniň misalim munuň kişiге okşaýdy. O düşmenni görüp derhal ähli garap ýürüp ketdi. O düşmenleriň onuň ähliге özüň burun ilgilep berişden gorkdy. O ählini agahlandyryp düşmenden mahfi aldy. Ey sübiyale, ey kavmim, cemaatlar, qaryndaşlarym, düşmen keldi. Sizlerge düşmen keldi, azar kılňar" diýdi. Ana şondak men sizlerni dozaqqa agahlandyrman. Ondan Ebu Leheb, "O ölgür,
Sana bugünden başlap halaket bolsun. Bizim oşunun için yordamı degende Ebu Leheb'nin iki kulu kurup kessin degen sözünü mesat nazı kılındı. Ahmet, Bukhari, Müslim, Beyhaqi. 97. bab. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin Ebu Talib'a şefaat kılışı, şu sebeplik onundan azabının yengillişi. 263. hadis. Abbas ibn Abdülmuttalib radıyallahu anhudan o Allah'ın elçisi. Ebu Talib sizini himaye kılıp qoğdaydı. Siz için gazap kılattı. Onun şefaat kılıp veren näsi bilen menfaat yetkizemla dep sorganda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Hakikaten Ebu Talib dozaqның çoňqur emas, belki üstüdeki yüzüde. Boludu. Eger men bolmagan bolsam, elbette bu dozaqның en astı bolatdy. Ahmet 1678 hadis, Müslim 309 hadis, Bukhari 9594 hadis. Bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatinin bekin çoğunluk çıkıdır. 264. 265. hadis. Abbas ibn Abdülmuttalib radıyallahu anhudan men Allah'ın elçisi. Ebu Talib seni himaye kılıp qoğdaydı. Siz için gazap kılattı. Sizge yardım kılattı. Onunla şu işler menfaat kılamdı dep sorasam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men onu devzakның en astını tepip devzakның en astındaki yüzü gelip çıkaman dedi. 266. hadis. Abu Said radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib degen tağısı toğruluk sorulganda mundaq degen. Kıyamet günü onunla mening şefaatim menfaat kılışı mümkün. Andan o dozaqның en astındaki yüzü kılındı. Dozaq otu onun iki koşu yetdi. O şunun kızıqlıqdan onun menisi demek qaynaydı. Mening şefaatim bolmagan bolsa, o dozaqni tek etdi. Ahmet Beyhaqi toplangan sayı. 98. bab. Dozaq ahlının azabı en yengiliraki toğrısıdır. 267. hadis. Ebu Said radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Hakikaten kıyamet günü dozaq ahlının azabı yengiliraki ya otdan iki ayak kıydirildi. Şu iki ayağının kızılıqından xuddi qazan qaynagandek onun dömüge mensi qaynaydı. 268. hadis. İbn Abbas radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Hakikaten kıyamet günü dozaq ahlının azabı en yengiliraki Ebu Talib'dir. Onunla otdan iki ayak kıydirildi. Şu iki ayağının kızılıqından xuddi qazan qaynagandek onun dömüge mensi qaynaydı. Bukhari. 269. hadis. Nu'man ibn Bashir radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Hakikaten kıyamet günü dozaq ahlının azabı en yengiliraki qalbinin astıqa ikkinin alqыныga iki dana çoğ qoyulgan kişidir. Şu iki çoğunun kızılıqından xuddi çögünlük su qaynagandek ya qazan bilen çögün qaynagandek onun mensi qaynaydı. Bukhari 6077. hadis, Tirmizi 2529 hadis, Ahmet 7687 hadis, Nesai toplagan. 270. hadis. Nu'man ibn Bashir radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Hakikaten dozaq ahlının azabı en yengiliraki, qasaraki, otdan iki ayak kegen kişidir. O iki ayağının boğuz soyunulurmu ottundur. Şu iki ayağının kızılıqlarından xuddi qazan qaynagandek, onun demiği mensi qaynaydı. O özünün azabı en qattiqraki hiçbir kişi yok dep qaraydı. Fakat özünü en qattiq azap gördü. Emniyette olsa o azabı en asan, en töven kişidir. Bukhari Müslim. 99. bab. Küfür üstüde ölgen kişiye hiç qandaq amelning menfaat qilmaydiganligi to'g'risida. Aisha radıyallahu anhadan men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge İbn Cüd'an degen kişiye jalet vaqtida sirayim qılatdi, miskinlere tamak beretdi. Şu işler onun paymanfaat qılamdı desem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menfaat qılmaydı. Çünkü o günlerden bir gün birer qitim ey Rabbim, jaza günü kıyamet günü men için mağfiret qılgan, meni kechirgin dep baqma tursa degen. Yani o iman keltirmegen, Allah işenmegen, ahirki iman keltirmegen, menfaat sorulmagan bolğaçqa, mağfiret sorulmagan bolğaçqa yaxşı dep paymanfaat qılmaydı. Xuddi Adi ibn Atem radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dilsi Atem bilen degan sahihning sahihlik menfaat qılamdı sorasa, man mushunaq javob bergen. Onun menfaat qılmagan. Çünkü iman degan şart yok, imansızlığı yaxşılık qabul qılmaydı. Müslim 315. hadis, Ahmet 20.980. hadis. 100. bab. Müminlerinin dostudur, mümin emas kişilerden alaqını üzüp bizar buluş doğrusudur. 272. hadis. Amr ibn Az radıyallahu anhudan men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin mahfi emas aşkar aldı mundaq deyiligini anlagan edim. Hakikaten falanның ballarının ailesi mening dostum emas.
Şək şübhəsiz mening dostum degan Allohdir. Müminlərning salih yaxshilaridir. Faqat ular uchun men bilan bo'lgan yaqin tuqqanlik munosabati bor. Men u sizlar uchun yaxshilik qilish, ihson qilish bilan o'lay olmayman. Ya'ni yaxshilik qilaman xolos. Muslim diski 303 hadis, Buxoriy, Tirmizi, Nasai to'plagan Ahmad 8372 hadis. Sahih. 101 bab. Musulmonlardan nurg'un kishilarning hisobsiz azobsiz jannatga kirish to'g'risida. 473, 474, 475 hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Ummatimdan bir top jamoat jannatga kirdi. Ular 70 ming bo'lib, ularning yuzlari xuddi 14 kunlik to'lqinlar nursida." Ondan o'tkash Rasulullohga oftobdan tunni soya qilib tutatdi. O'rnidan turib, "Ey Allohning elchisi, Allohning meni shulardan qilishiga duo qilsa" dedi. Rasululloh: "Ey Alloh, o'tkashni shularning jumlasidan qilsa" dedi. Ondan yana bir kishi o'rnidan turib, "Ey Allohning elchisi, Allohning meni shulardan qilishiga Allohga duo qilsa" dedi. Rasululloh: "Buningga sendan o'tkash ilgirlab ketdi. Sen keyin qolding" dedi. Buxoriy, Muslim va Haqiylar to'plagan sahih. 476 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Ummatimdan bir top jamoat jannatga kiradi. Ular 70 ming bo'lib, ularning yuzlari xuddi 14 kunlik to'lqinlar nursida." 477 hadis. İbn Abbas, İmran, Abu Hurayra radhiyallohu anhulardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Ummatimni 70 ming kishi hisobsiz, azobsiz jannatga kiradi." Ular: "Ey Allohning elchisi, ular kimlar?" dedi. Rasululloh: "Ular oyati shifo o'qitmaydi, shumpollanmaydi, o't bilan davolatmaydi, faqat Rabbiga tavakkal qiladi" dedi. Ondan o'kash o'rnidan turib, "Ey Allohning elchisi, Allohning meni shularning jumlasidan qilishiga Allohga duo qilsa" dedi. Rasululloh: "Sen shularning jumlasidan" dedi. Onda yana bir kishi o'rnidan turib, "Ey Allohning elchisi, Allohning meni shulardan qilishiga Alloh duo qilsa" dedi. Rasululloh: "Buningga sendan o'kash ilgirlab ketdi. Sen keyin qolding" dedi. 478 hadis. İbn Abbas, İmran, Abu Hurayra radhiyallohu anhulardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Ummatimni 70 ming kishi hisobsiz, azobsiz jannatga kiradi." Ular kimlar dedi. Rasululloh: "Ular oyat shifo o'qitmaydi, shumpol olmaydi, o't bilan davolatmaydi, faqat Rabbiga tavakkul qiladi." Buxoriy, Muslim, Ahmad to'plagan sahih. Boshqa xotirada 70 mingning har mingi bilan yana 70 ming bordir. Bu so'zni arablar nahayat ko'p iste'mol qilgan bo'lib, ma'nosi intayin ko'p degan bo'lar ekan. Shu 70 mingga xos bo'lmasdan o'ndan ko'p ekan. To'g'risini Alloh o'zi bilar ekan. 479 hadis. Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Mening ummatimdan 70 ming yoki 700 ming kishi ba'sining qo'lini tutganida bir-biriga eslib bir xil jannatga kirib ketadi. Ularning oxiri jannatga kirib bo'lmasa, avvalmi boshqa jannatga kirmay turadi. Ya'ni bir xil kiradi. Ularning o'zlari chöldə 15 kunlik to'lqin aylanib nurliq, go'zaldir." 480-481 hadislar. Hüseyin bundoq deydi: "Men Sa'd ibn Jubayrning yanında edim. U o'tgan kecha tushib ketgan yo'lchining qaysini ko'rdinglar" dedi. Men ko'rdim, chunki meni u kuni chayncha qilib namozga qatnashmagan edim desam, u "Ondan qanday qilding" dedi. Men oyat shifo o'qitdim desam, u "Shunday qilsang nima sabab bo'ldi" dedi. Men bizga shu'bining bo'raylardan so'zlab bergan munosabat bo'ldi. Oyat shifo qilish faqat ko'zligishdan, ziyarli hayvonning zardidan qilinadi dedi desam, u angan narsa yetib, amal qilgan kishi belki yaxshi qilgan bo'ladi. Lekin men Ibn Abbas radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bundoq deganligini so'zlab berdi. Ona barliq ummatlar tanlandi. Men ba'zi payg'ambar kichikkan jamoatni ko'rdim. Ba'zi payg'ambarni bo'lsa bir ikki kishi bilan ko'rdim. Ba'zi payg'ambar bilan hech kishi yo'q, uni yolg'iz ko'rdim. Ya'ni uning bilan birli mo'min imonlayotgan ergashgan kishi yo'q ekan. Tuyuqsiz menga nihoyat cho'ng jamoat ko'rindi. Men ularning mening ummatimniki deb gumon qilib tursam, menga bu Musa va uning qavmi deyildi. Onda menga lekin sen qara deyildi. Men qarasam nihoyat cho'ng jamoatlar qarasgan. Menga bu yoq qara deyildi. Qarasam nagahim betmi ko'p jamoat to'pgan. Onda menga mana bu sening ummating, ular bilan birga jannatga hisobsiz azobsiz kirgan 70 ming kishi bordir deyildi. Ondan Rasululloh o'rnidan turib uyga kirib ketdi. Ular shu hisobsiz jannatga kirganlar to'g'risida munozaralashib, ba'zi ular Rasululloh qanday bo'lganlardir desa, ba'zi ular islom ishida tug'ilib, Allohga hech narsani sherik keltirganlar dedi. Yana ba'zi boshqa ishlarni tilga olib, ondan Rasululloh chiqib, nima ish to'g'risida munozaralashmoqchilar dedi. Ular da'talashlarini xabar qildi. Onda Rasululloh bu kishilar oyat shifo o'qimaydi, ham o'qitmaydi.
şimpal almaydı, pal saldırmaydı, ottu dağlapmı davalatmaydı. Ular fakat hemme işlerde Rabbiga tevekkül kıldı dedi. Ondan Ukkaş ondan durup, Allah'ın elçisi, Allah'ın menşularından kılışka Allah dua kılsa dedi. Resulullah, Allah, Ukkaş'ın işlerinin cümlesini kılsa dedi. Ondan yani bir kişi ondan durup, Allah'ın elçisi, Allah'ın menim işlerden kılışka Allah dua kılsa dedi. Resulullah bununla senden Ukkaş ilgilep etti. Sen keyin qalding dedi. Buxoriy, Muslim, Ahmad Bayhaqi to'plansa. Abu Bakr radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Mana ummatimdan 70 ming kishining hisobsiz jannatga kirishi berildi. Ularning yuzlari 14 kunlik turmaylik nurliqdir. Dillari bo'lsa bir kishining qalbidek pok, safdir. Men Rabbim azza va jalladan yana ziyorat qilib berishni so'radim. Ondan Alloh menga yuqorqi 70 ming kishidan har bir kishi bilan indilla yana 70 ming kishining jannatga hisobsiz kirishini berdi." Ahmad to'plagan sahih. 102. bab. Bu ümmetinin cennet ehlinin yerin bulduğalık doğrusu. 82. hadis. İbn Mesud radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundak degan: "Sizler cennet ehlinin tötten biri bolsaňlar gazy bolamsizlar, üçten biri boluşykça" dedi. Biz tekbir edip ketdik. Andan hatta cennet ehlinin yerin bolsaňlar gazy bolamsizlar, men sizlerning cennet ehlinin yerin bolsaňlaryny arzuklaman. Şu iş doğrusunda men sizlerge haber berey. Hakikaten cennetke fakat musulmanlarla kirdi. Musulmanlar müşrik dinçilerin üstünden tüm qara kalanın terisi bir tal ak tükçilik yoki tüm ak kalanın terisi bir tal qara tükçilik keladi dedi. Tirmizi, Ahmad ibn Majah. 483. hadis. İbn Mesud radhiyallohu anhudan biz tuzuqqa yaqin kishi Rasululloh bilan bilchidirgan. Biz 40 ga yaqin kishi Rasululloh bilan birga chidiri edik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Sizler cennet ehlinin tötten biri bolsaňlar razı bolamsizlar, biz razı bolmasak üçten biri boluşykça, hatta cennet ehlinin yerin bolsaňlar razı bolamsizlar. Hakikaten cennetke fakat musulmanlarla kirdi. Sizler müşrik dinçilerin üstünden tüm qara kalanın terisi bir tal ak tükçilik yoki tüm qızıl kalanın terisi bir tal qara tükçilik kirisizler" dedi. Tirmizi, Ahmad ibn Majah. 484. hadis. İbn Mesud radıyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge söylep berip, "Küçüsüne terdim bolgan çyzygy öýlep turup bunday dedi: Agah bulunlar, cennetke fakat musulmanlarla kirdi. Allah yetkizdim-mi? Ey Allah, wagt bolgan. Sizler cennet ehlinin tötten biri bolsaňlaryny ýaxşy göremsizler" dedi. Biz ýaxşy göremiz desek, sizler cennet ehliniň üçten biri bolsaňlaryny ýaxşy göremsizler dedi. Biz ýaxşy göremiz desek, men sizleriniň cennet ehliniň yerin bolsaňlaryny bäk ümit kılaman. Sizler özüňlerden başga ümmetlerge nisbeten tüm kalanın terisi bir tal ak tükçilik yoki tüm ak kalanın terisi bir tal qara tükçilik kirisizler dedi. 103. bab. Töýüz 85-nji, 486-njy hadis. Abu Said radhiyallahu anhudan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundak degan: "Allah mundak diýdi: Ey Adem, Adem lebbey ya Rabbim, mana men teýýär, barlyk ýaxşylyk sening kullarynda" dedi. Allah dozakka laýyk bolgan dozak ahlyny çykargan diýdi. Adem ular kançylyk diýdi. Allah Taala her 1999 dozak ahly bolady diýdi. Şu çagda kiçik balalaryň hiç agyryp gitdi. Her kandak amillar amilini balsyny taşlydy. Kişilerni mes göresen, emniyet ular meselesi lekin Allah'ın azabı katlıktır. Ular ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Adem ballarından cennet ehli bolgan bir kişi kaysymyz bolamayız diye soradı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuş bişaret berenler ve bişaret edenler cennetke girýän bir kişi sizlerden bolady. Müňlerçe kişi bolsa Ya'juj we Ma'jujlardan bolady. Jenim kulu ilgili bolgan Allah bilen qasamki, men sizlerniň cennet ehliniň tökdümer bolsaňlar ümit kılaman dese, ular şolunu tekbir etdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sizlerniň cennet ehliniň üçten biri bolsaňlar ümit kılaman. Men sizlerniň cennet ehliniň yerin bolsaňlar bäkim ümit kılaman dedi. Ular tekbir etip ketdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizler başga kişilerge nisbeten fakat ak kalanın terisiga qara tükke yoki qara kalanın terisiga ak tükke yoki eşekniň başyny rakam alamet belge alyga okşaýsızlar. Okşaş az bolsalar dedi. Bu hadis Ya'juj Ma'jujlar Adem balası degen çykdy. Buxari 699-njy hadis, Muslim 327-njy hadis, Ahmad, Nesai, Tirmizi toplagan sahih.